Nuriddin Ismoilov. Jaholat qurbonlari. To'yning bitta tomoni chatoq. Agar bironta odam anavi yerda 2 kishi urushayapti desa, hamma ko'chib boradi. Bir ikkitasi urushayotganlar ishiga aralashishi mumkin, qolganlar tomoshadan quruq qolib ketmaslik ilinjida bo'lishadi. Karolning baqir-chaqiridan keyin 5-6 odam hovliga to'planib ulgurgan ekan. Mening tashqariga chiqishim bilan jo'ralarim ham ortimdan ergashishdi. "Karol, meni so'rayotganmiding?" dedim uning ko'ziga vajohat bilan tikilib. U meni ko'rishi bilan iljaydi. Ustidagi paltosini sekin yecha boshladi. Shu bilan birga yuzi qahrli tus oldi. Birinchi uchrashuvimizda e'tibor qilmabman. Qoshi tepasida chandig'i bor ekan. Chandiq peshonasidagi ajinlarga qo'shilib shunaqa xunuk qiyofa oldiki, u bilan mushlashishdan ko'ra ijirg'anib uzoqroqdan o'tkin keladi. "Ha, seni", dedi Karol menga tikilgancha va shu alpozda biroz turgach esa to'satdan "Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldinglarmi?" deya sandiroqlay boshladi. Chunki u gipnoz ta'siriga tushib qolgandi. Hovlida turganlarning hammasi hangumang, bir menga, bir unga qarashadi. "Biz bilan birga o'tirmaysizmi?" dedim men. "Gap yo'q, o'tiraman", iljaydi Karol. "Uka", dedi uning yonida turgan 35-40 atrofidagi sochlari oqargan kishi. "O'ziga kelganda uyiga borsin. Buning yaxshi gapiga ham odam ishonib bo'lmaydi. Yana bironta o'yin chiqarib yurmasin." "Yo'q, o'yin chiqarmaydi. Biz birga otamlashamiz", dedim men unga. "To'g'ri, men bu bolani oldindan bilardim. Birga o'tiramiz. Haq beraman", dedi. "Shunga buni men izlagandim", dedi Karol ham. Unga bu gaplarni mening o'zim xayolan singdirgandim. Biz boshqatdan uyga kirdik. Mezbonlar mening oldimga bir shisha aroq qo'yib ketishdi. Bitta piyolani aroqqa, ikkinchisini suvga to'ldirdim. "Qani, oldik", dedim Karolga. "O'sha gaplar uchun." "Ha, zo'r gap bo'lgandi", dedi u va bir ko'tarishda piyolani oqlab qo'ydi. Tag'in to'ldirdim. Bu safar ham u cho'lda suvsiz qolib ketgan odamday sipqordi. Kuyov jo'ralarga qaradim. Ularning hayratdan og'izlari ochilib qolgan edi. Nazarimda ular Karol ikkalamizni avvaldan tanish deb o'ylashayotgan edilar. Umuman olganda u bilan tanish edim. Har qalay bir marta uchrashgandim-da. 4-piyoladan keyin Karol butunlay mast bo'lib ag'anab qoldi-da, xurrak otib uxlashga tushdi. Shundan keyingina mening ko'nglim biroz joyiga tushdi. Hamma rasm-rusumlar nihoyalanganidan keyin axiri Barnoni olib yo'lga tushdik. Barno oppoq kelinlik libosida shunaqangi ochilib ketgan ediki, qarab ko'zim to'ymasdi. Onda sonda uning o'zi ham men tomon qiyo boqib qo'yar. Bundan mening yuragim battar dukkillab urishga tushib ketar edi. Aynan uning go'zalligi ta'sirida xafaliklarni butunlay unutib yubordim. Tan olib aytayin, shu paytgacha uchragan qizlarning birontasi meni bunday ko'yga sola olmagan edi. Balki solisha olardi, agarda ularga Barnoga qaraganday muhabbat bilan qaraganimda. To'y yarimlab qolganida qayerdandir Nurali paydo bo'ldi. Avval sinfdoshlarining yoniga kelib o'tirdi, keyin o'rnidan turib men tomonga tebranib kela boshladi. Turkmaniston ham bunga bir qadam bo'lib qopti shekilli deya xayolimdan o'tkazdim. "Do'stim", dedi Nurali ko'zi suzilib yonimizga kelganidan keyin. "Sen mening eng yaqin qadrdonimsan. Sen bilasanmi, mard bo'lasan, erkaksan. Kelin, bu bola mening qadrdonim bo'ladi. Shunday qadrdon jo'ramni sizga hozir ishonib topshirayapman.
bugungi tarixiy kun uchun ichamiz. Barno yerdan ko'zini uzmasada. Nurali esa kelin kuyovning stolidagi aroqni ochishga tushib ketdi. Men yonimda o'tirgan Tolibning qulog'iga "Mana uni yo'qot" deb shivirladim. Ammo Nurali yo'qolmadi. O'jarligi tutib, Sobir ham, kelin ham men bilan bir qadoqdan ichadi, deya oyoq tirab turib oldi. Noiloj uning aytganini qildim. Barno qadoqni labiga tekkizdi-yu, yana joyiga qo'ydi. "Yo'q", dedi uni kuzatib turgan Nurali. "Siz ham xuddi Sobirday oxirigacha ichasiz yoki baxtli bo'lishingizni xohlamayapsizmi?" "Iltimos", dedim men Nuraliga o'qrayib qarab. "Zo'rlama, unikini ham men ichaman. Kechirib qo'yasiz, do'stim. Kelin bola sizga tegishli bo'lgani bilan har qalay butun boshli boshqa odam", dedi Nurali o'shshayib. "Oshna", deya gapga aralashdi Tolib. "Qo'y bularni, yur, undan ko'ra ikkovimiz o'ynaymiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Ichsin, to'yni o'zim qizitaman", dedi unga Nurali. Jahlim chiqib ketdi. Qo'llarim musht bo'lib tugildi. Barno mening holatimni darrov ilg'adi shekilli bilagimdan mahkam ushladi. Bu bilan u "Qo'ying, shu bilan adibada aytishmang" deyayotganda edi. Barnoning qadaqidagi aroqni ham alam ustida o'zim ichib yubordim. Buni ko'rgan Nurali irjaydi. "Odamni tashvishga qo'yasan-da, Sobir. Yana qadaqlarni to'ldirishimga to'g'ri keladi." Unga yeb qo'ygudek o'qrayib qaradim-da, "Yo'qol", dedim tishlarimni g'ichirlatib. Tolib vajohatimni ko'rib birdan Nuralini quchoqladi-da, raqs tushayotganlar tomonga torta boshladi. Nurali uni siltab tashladi, ammo Tolib ham bo'sh kelmadi. Yana uni quchoqlab oldi. "Sen qilgan haqorating uchun hali javob berasan", dedi menga Nurali va Tolib bilan birga ketdi. Tolib nariroqqa borganlardan keyin uni raqs tushishga da'vat qildi, ammo Nurali o'ynamadi. Qo'lini siltadi-da, to'yxonadan chiqib ketdi. "Xafa bo'lmang", dedi Barno yumshoq ovozda, qo'limni nozik, oppoq barmoqlari bilan silab. "Xafa bo'lishingizga arzimaydi." Birgina shu gap mening ko'nglimni tog'day ko'tarib yubordi. Shunday aqlli qizga uylanayotganligimdan xursand bo'lib ketdim. Nurali ketganidan so'ng yonimga kelib o'tirgan Tolibga qaradim-da, "Oshna, shampan och, hammamizga to'ldirib qo'y", dedim. Bu safar men aytmasam ham Barno ozgina ichdi. Keyin menga kulib qo'ydi. Kulgisi yurakni olguvchi kuchga ega edi. Men ertaroq to'y tugashini istab qoldim. Ichib qo'yganligim sababli yangalar chimildiqqa ertasiga kirishim lozimligini aytishdi. Dodlab yuboray dedim. Ulardan birining qulog'iga "Faqat gaplashib o'tiraman", deya sekin shivirladim. Lekin hushyor yanga ko'nmadi. O'sha tunni bedor o'tkazdim. Avvaliga uyda o'tirdim, keyin tashqariga chiqdim. Havo sovigan, etim junjigardi. Lekin menga bu yoqayotgan edi. 2 soatcha oyga tikilib o'tirdim. Hayotimni birma-bir xayolimdan o'tkazdim. Onamni esladim. Ko'zimdan yosh sizib chiqdi. Xayolan u bilan gaplashdim hatto. Keyin sirli kampir esimga tushdi. Yana uning navbatdagi tashrifidan mazmun qidirdim. Topolmadim. Oxiri sovuq qotdim-da uyga kirdim. Shu bo'yi toshdek qotib uxlab qolibman. Ertalab meni hech kim uyg'otmabdi. Tursam soat 10 dan oshib ketibdi. Bunday paytda kech uyg'onish odamga noqulaylik tug'dirar ekan. Birov yuzingga solmasa-da, xuddi keyingi kechaga tayyorgarlik ko'rib ko'p uxlaganday bo'lib qolar ekansan. Kun peshindan o'tganidan keyin navbatchi yanga uyiga ketdi. Eri chaqirtiribdi.
Ayni ko'nglimdagi ish bo'ldi, deya o'ylab, endi chimildiq tikilgan uyga kirmoqchi bo'lganimda Saida to'xtatib qoldi. Kechgacha kirmaskansiz? Yanga shunday deb tayinlab ketdi, dedi u qizarib bo'zarib. Ketdik, ikkalamiz kiramiz, dedim men. Yangang bilan gaplashib o'tiramiz, zerikib ketdim. Singlim e'tiroz bildirmadi. Kirishga men bilan birga kirdi-yu, keyin tezda chiqib ketdi. Barno ikkalamiz yolg'iz qoldik. Sog'indim, dedim uning yoniga borib. Aldamang, dedi Barno shumlik bilan. Rosti? Ishonmayman. Isbotlaymi? Barnoning yuzini, sochlarini siladim. Qilig'im o'zimga xush yoqdi. Men uzoq muddat shunday qilishni xohlardim. Ammo Barno yo'l qo'ymadi. Chiqing, bu yerda o'tirsangiz uyat bo'ladi, dedi. Endi butunlay o'zimniki bo'lding-ku. Shundayam. Hozir Saida keladi, keyin ikkalamiz ham uyalib qolamiz. Bu yerda o'tirganingizni otam ham bilib qolsa, men tashqariga chiqolmay qolaman. Mayli, sizning amringiz vojib, deya o'rnimdan turmoqchi bo'ldim-u, Barnoni quchoqlab oldim. Labidan to'yib bo'sa oldim. Shundan keyingina hovliga chiqdim. Kunning kech bo'lishi nazarimda asrga tenglashib ketdi-yu. Yaxshiyamki televizor bor ekan. Kerak, nokerak hamma ko'rsatuvni tomosha qildim. Hech kimning men bilan ishi yo'q edi. Otam kechgacha qayergadir borib keldi. So'ng ota-bola biroz gaplashib o'tirdik. Gapimiz unchalik ham qovushmadi. Bunday paytda qovushmasligi ham aniq. Umuman biz gaplashadigan gapning o'zi ham yo'q edi. Suhbatimiz uzilgan kezlari ora-sira otam chuqur nafas olib qo'yardi. Hoynahoy onam yodiga tushgandir. Kelin ko'rish unga nasib etmadi deb o'ylayotgandir. Balki ayollarning ba'zi ishi ham otamning o'ziga qolganligi alam qilayotgandir. Ichim achidi. Axir hozir otam ko'tarib turgan yuk uncha-buncha odamning belini mayishtirib yuborishi hech gap emasdi. Ayniqsa ko'rguliklarini ko'raverganidan yuragi ado bo'layozgan odamning chidashi og'ir. Nihoyat uzoq kutilgan lahzalar keldi. Otam, uyingga bor, biz ham charchadik, dedi. Otaning o'g'ilga bu gapni aytishi hazil narsa emas albatta. Ona aytishi mumkin. Qushdayin uchib ketadigan shashtim bor edi. Lekin otamning meni ikkinchi marta quvishini kutdim. O'lib o'tirgan ekansan-da degan xayolga bormasin deb o'yladim. Ko'p o'tmay otam menga ola qarash qilib, "O'tiraverasanmi?" dedi soxta po'pisa bilan. O'sha kuni tong otishini hech ham xohlamadim. Lekin vaqt yana menga qasma-qastiga ish qildi. Barno bilan suhbatimiz ado bo'lmasidan qayerdandir xo'roz qichqirib qoldi. Dunyoni buzguday bo'lib. Oradan bir hafta o'tganidan keyin men odatim bo'yicha vokzalga bormoqchi bo'ldim. Lekin Barno "Bormaysiz?" deb turib oldi. Uning aytganiga bo'ysunmay ketayotgan edim, yig'lashga tushdi. Shu bilan vokzaldagi ishimning umri ado bo'lib, faqat maktabgagina qatnaydigan bo'ldim. Ish oz edi. Shu boisdan ham tezda zerika boshladim. Shunday kunlarning birida qaynotam bo'lmish Abdukarim aka qaynonam bilan birga kelib qolishdi. Ular bilan ancha vaqt gaplashib o'tirdik. Ayollarning o'zlari boshqa xonaga o'tganlaridan keyin qaynotam yorildi. "Mana, kelinli bo'lib oldingiz. Endi narigi ishni ham bitiraylik", dedi otamga. Otam
sen nima deysan degandek menga yuzlandi. Men nima deyishga hayron edim. Birorta jo'yaliroq gap toparmikanman deb o'ylanib turganimda otamning o'zi gap boshlab qoldi. Qishni o'tkazib, undan keyin harakat qilsa qanday bo'larkin? Egam qulam ancha qiynaldi. Erkakning ayolsiz yashashi qiyin-da. Qaynotamning shu gapidan keyin otam rozilik berdi. Shundan so'ng ikkinchi to'yga ham tayyorgarlik boshlanib ketdi. Hamma narsa hisobga olindi. Biz tomonda to'y qilinmadi. Sababi kuyov haqida so'rab surishtiruvchilar ko'payar. Undan keyin bizning ustimizdan ochiq kuladiganlar paydo bo'lardi. Shularni hisobga olib, egam qulakaning uyidagina to'y qiladigan bo'ldik. Shunda ham eskicha to'y. Ya'ni kelin kuyov stolga chiqmaydi. Faqat keladigan mehmonlarga osh tortiladi. Bularning hammasidan xabar topgan Saida sho'rlik ko'p esildi. Barnoning aytishicha, singlim bechora bizdan yashirib kuni tuni yig'lar ekan. Shunday qilib bir hafta deganda uni uzatdik. Saida ketganidan keyin uyimiz huvillab qoldi nazarimda. Ayniqsa otamga qiyin bo'ldi. Uyga kiradi, ishga chiqadi, nima qilarini bilmaydi. Dardiga malham topishga urinaman-u, lekin topa olmayman.